Assalomu alaykum. Yana bir obyektamiz. Bu joyimiz ham 4 xil svetda qilib berildi. O'zlarimiz Bag'at Gadak ko'pirda, Elatda 7:32 обрисовка ko'rinishida korishnoy, mandarin svet, travertin rang 4 xil rangda ishlangan. 1 kvadrat metr 60 ming so'mdan kilayi dastavkasi ichida sokol kafel, navesti ustlari ham bosilgan. Egasini zakasi bemalol aytaverasizlar. Har xil rangda, har xil ko'rinishda qilib beriladi. Zo'r chiqdi. Ideyasini o'zi xohladi. Shoplar ham bir tegiz bosilgan. Ustalarga ham rahmat. Shunday etib, chiroyli etib ishlangan. Bu joyimiz taki Samarlayda edi. Bir suloy rondbond kafelni kilay urib yopishtirildi. Ayna tevaraklarına shunday plastmas ugalok qo'yilgan. Zakazlar bo'lsa aytaverasizlar, qilib beramiz. Noyabr ham ishlaymiz, oktyabr oyi ham iloji boricha havoga qarab tayyorlab beriladi. Bemalol aytaverasizlar, har xil rangda, har xil ko'rinishda. Materialimiz moyishi, bemalol yuvsa bo'ladi. Endi yuzi chang bo'lgan bu joyimiz ham endi bir suv sepib yuvarsalar, xudo xolasa chiroyli bo'lib turaveradi. 7:32 обрисовка ko'rinishida. 2-3 obyektlar ish bo'lib turibdi. Bitirib qo'ygan obyektlarimiz ham ko'p, xudo xolasa ulardan borib syomka qilib o'tamiz. Materialimiz shunday qalin qilib ishlanib turibdi. Egasini zakasi aytilgan edi, tayyorlab berildi. Bu yerdan plastmas ugalib qo'yilgan, bu ham yaxshi mustahkam bo'lib turadi. Navest ustlari ham qilingan. Zakaslar bo'lsa aytaverasizlar, qilib beriladi. Usta haqqi отдельно bo'ladi. Har xil senada ishlab turibdilar. Uyingizni ko'rib, ustalar kelishadi siz bilan. Shunday shunday qilib beriladi deb baholarni aytadilar. Ma'qul kelsa uzattiraverasizlar. Navest ustlari hamma yog'i bitgan. Like bosib, podpiska bo'lib qo'yasizlar. Telefon nomerlarimiz 94 460 00 22, Telegram, WhatsApp bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, qilib beriladi. Hammaga rahmat.